Bostonda qayerga bormang, ibodatxonalarni, cherkovlarni ko'rasiz. Amerikaliklar juda dindor bo'lsa kerak deb o'ylaysiz. Lekin aslida hozirgi paytda unday emas. Gap shundaki, 17-18 asrda Yevropadan kelganlarning ko'pi o'z vatanlarida diniy repressiyadan qochib kelgan. Bu yerga kelib, o'z ibodatxonalarini qurganlar, erkin e'tiqod qila boshlaganlar. Bugungi kunda esa aksariyat amerikaliklar taqvodor emas, lekin e'tiqodga qiziqish hamon kuchli. Shu bois bu yilning o'zida Gollivudda 16 diniy mavzudagi yangi kartina ekran yuzini ko'radi. Our Father in heaven feeds the birds of the air. How much more will he give to you? Xudoning o'g'li Iso Masih hayot haqidagi yangi film tomoshabinlarga ma'qul kelgan ko'rinadi. Hatto cherkovlar kinoteatrlarni ijaraga olib, uni odamlarga namoyish etmoqda. Falsafa professori Martin Oliver Iso Masihning hayoti tasvirlangan kartinalar asosan nasroniylar uchun yaratilishini aytadi. Ijodkorlar bu mavzuga yangicha yondashayotgani yoki talqin qilayotgani yo'q. Siz yaxshi bilgan hikoyani ekranlashtirishgan xolos. Darren Aronofskining Nuh deb nomlangan oxir zamon haqidagi yangi filmi undan keskin farq qiladi. Xudoning qahri kelgani dramatik ravishda tasvirlab berilgan unda. Omma yaratganini bunday tasavvur qilmaydi. Shu ma'noda Aronofski yaratgan obraz Injilga to'g'ri kelmaydi. You stand alone and defy me. I'm not alone. Professor Oliver deydiki, filmda bosh qahramon Injilning eski ahdiga mos qilib tasvirlangan, ammo bu kino shinavandalariga ma'qul kelmasligi mumkin. Aholisi asosan katolik bo'lgan Meksikada kartina uncha ijobiy qarshi olinmadi. Nuh obrazi yaxshi ochib berilmagan, deydi tomoshabinlar. Islomda payg'ambarni ko'rsatish mumkin emasligi sababli musulmonlar ham filmga qarshi chiqdi. Kinolenta ekologik mas'uliyatni targ'ib qilayotgan guruhlarga ma'qul kelsa ajab emas, chunki undagi asosiy g'oya tabiatni asramasak nobud bo'lamiz. Maxsus effektlar tomoshabinni o'ziga tortadi. Diniy mavzudagi eng ta'sirchan asarlar ham ba'zida tezda unutiladi, ammo taniqli kino yulduzlar yordamida va mahorat bilan ishlangan bo'lsa, vaqt qanday o'tganini bilmay qolasiz, deydi kino kritiklar. Penelope Polu, Shohruh Hamro, Washington. Hikoyalarimizni kelgusi dasturimizda davom ettiramiz. Bugungi dasturimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bostondan maxsus dasturimizni yakunlar ekanmiz. Sizga tinchlik va xotirjamlik, oilangizga baraka va shodlik tilab qolamiz. Xabar bo'lsa, faqat xushxabar bo'lsin deymiz. Bostondan men, Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.